Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, yurtimiz mehmonlari. My House'ni kuzatib borayotganlar. Sizlarni e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz 900 tu maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadrati 1000 kvadrat metr, 11 ta xonasi bor, 5 ta sanuzeli bor. Juda ham mustahkam baquvvat qilib qurilgan uy. Angliski proyekti. Katta maydonga ega bo'lgan uy joy. O'shanga hozir to'liqroq ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman. Hovlini bir chekkasidan boshlayman. Demak, bu mana ko'rib turgan joylarda alohida eshik hovliga kirish uchun hamda darvoza, avtomat darvoza o'rnatilgan. Moshni kirishi bemalol. Hovlida letniy kuxni va hojatxona bor. Hovlida basen o'rnatilgan. Besedka. Va hovlida mana ko'rib turgan zelenli joylarda hamma joyda polif. Pultni boshqariladi. Havosi juda ham yaxshi joyda joylashgan. Orientirni aytib o'taman, Mirzo Ulug'bek tumani. Lokomotiv park joylashgan, Eko bozordan Yunusobodga qarab yurayotganingizda o'ng tarafda bo'ladi. Bu joy Qibray tumaniga qarashli. Mana mana shunaqa katta imorat. Besedka, basen. Basenni chuqurligi 1 metr 70 santimetr, eniga 8 metr, uzunligi 7 metr. Angliski proyekti qurilgan degani bejiz emas. Hozir tushuntirib beraman. Bu mana imorat. Bu imoratga kirish uchun ikkita eshigi bor. Bittasi mana chap tarafda va o'ng tarafdagi. Chap tarafdagi eshigina kiruvrishdi. Yosh kattalarimizga mo'ljallangan qismi. Bu uyni ikkita qismga ajratib gapirsak, sizlarga tushunarliroq bo'ladi deb o'ylayman. Demak, chap tarafda yosh kattalarga ajratilgan qismi. Sababini endi ichkariga kirib planirovkani ko'rganda tushuntirib beraman. Podvolga hovli tarafdan ikkita zina bor. Shu orqali tushsa bo'ladi. Demak, mana uy ichiga kirib kelyapmiz. Kirishimiz bilan chap tarafda zal joylashgan. Mehmonxona. Uzunligi 10 metr, eniga 6 metr. 60 kvadratli kattagina zal. Bu joyda yotoqxona. Razmeri 5x4.5. Va sanuzel joylashgan. Demak, birinchi qavatda zal, spalniya komnata va sanuzel bo'ldi. Zinali yong'oq massivdan yasalgan. Zinaliga sensorli datchiklar o'rnatilgan. Tepli pol endi yengillik bo'lmasa kerak, hamma joyda tepli pol bor. Hamma yangi qurilayotgan uylarda ishlatilyapti. Bu xonalarni joylashtirdi. Mana ikkinchi qavatga chiqib kelayotganimizda
Bu joylar yana bitti. Joy bor. Zimli sat. Razmeri 8 ga 4.5. Joyda spalniy komnata. Bu sanuzel joylashgan. Va yana bitta yotoqxona. İçide garderobga mo'ljallangan joyi bilan. Garderobga mo'ljallangan joyi 4 metrga 2 metr. U joyda kanalizatsiya va suv turbalari tashlab ketilgan kimgadir. Sanuzel kerak bo'lsa yotoqxonani ichida bemalol o'tkazib olishi mumkin. Demek aytib o'tganimdek, bu uyga kiruvrishdi yosh kattalarimizga mo'ljallangan qismi. O'rtada kuxna joylashgan. Bu joydan o'tib, mana tushunarli bo'lish uchun yana bir marta ko'rsataman. Hovlidan kiruvradigan eshik qoldirilgan. Nimaga bu tarafı yoshligi mos keladi deb so'raydigan bo'lsangiz, bu tarafı 4 ta urvindan iborat. Ya'ni bu qismida podvol va mansardi qismi bor. Demak, kiraverishda mana bitta hol. Bu joyda spalniy komnata. Razmeri 4 ga 4.5 hamda sanuzel joylashgan. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Bu joyda ham xuddi shunaqa sensorli datchiklar o'rnatilgan zinadagi. Ikkinchi qavatda 3 ta yotoqxona bor. Xonalarni joylash tartibi va sanuzel. Ikkinchi qavatga ko'tarilganda chap tarafdagi xona. Bu xonada ham garderobga ajratilgan joyi bor. Mana aytib o'tgan narsa, demak, kanalizatsiya va suv uchun trubalar tashlab ketilgan. Kimgadir yotoqxonaning ichida sanuzel kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol o'rnatib olishingiz mumkin. Bu joyda ikkinchi qavat uchun sanuzel. Yana bitta yotoqxona. Ichida garderobga ajratilgan joyi hamda balkonga chiqish uchun eshik qoldirilgan. Bu xona bolalarga ajratilgan xona.
5'ga tur. Demek imoratda en tepe kısmına çıkamız. Mansarda kısmı. Bu joyda ikkita xona bor. Mana bitta ko'rib turgan joyingiz va yana bitta alohida xona. Joyda mana yana bitta xona qoldirilgan. Kamera navlinili o'rnatilgan. Shu kompyuterlari turadigan joy. Mana uy pol qismiga tushib qolmasa, bu tarafda uy polning tagi podvor. Degan joy. Podvolga hovli tarafdan tushish uchun eshik qoldirilgan. Bu joyda bitta xona konservatsiyalar uchun. Bu joyda yana bitta kattagina joy bor. Bilardli stol, tennisli stol. Qo'ysa bo'ladigan joy. Hamda uyning eng asosiy qismi katelni. Alohida bu uy uchun transformator o'rnatilgan. Nasos, basenning filtri, mushni katel 1000 kvadrat metrga mo'ljallangan. Bu joyda mana yana nasosli rashiditilni bak hamda kattagina sig'imga ega bo'lgan bo'lgir. Podvalli bu qismida lavashni kinoteatr dam olib o'tirsa bo'ladigan joyi. Demak 9 sotli maydonga ega bo'lgan uy joy 1000 kvadrat metr. Angliski proyektda qurilgan, moshni qilib qurilgan uy ikkita qismdan iborat, chap taraf va o'ng taraf. 11 ta xonasi bor, 5 ta sanuzeli bor. Uy narxi $570,000. Qiziqadiganlar bo'lsa 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.